Hurmatli obunachilar, mana arzon damas so'ragan aka-lamizga Qo'qon mashina bozoridan arzon damaslar ko'rsatishni boshladik. 2400 dollar ekan aka-lar, mana 2400 dollarga damas so'raganlar uchun. Hurmatli obunachilar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan damas so'ragan aka-lamiz bo'lsa, mana damaslardan ham ko'rsatib Bular variantga ham osalaring bo'ladi, avtokredit qilib olsalaring bo'ladi, i plus naqd pulga ham olsalaring bo'ladi. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchimisiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligingizga muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollarni ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarini metrogacha dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. 2008 yili 1.5 dollar pullaring bo'lsa ham chiqarasizlar ekan mana. Kelishtirib beramiz aka. 2019 dama so'ragan ekanlarimiz bo'lsa, kraskasi tozami aka? Toza. Kraska toza, chexol pollik bo'lgan uch ko'prikli mashinasi. Hurmatli obunachilar, albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Arzon mashina so'ragan aka-lamizga arzon damaslardan ko'proq syomka qildik. Yoqsa like bosib, kanalga obuna qo'yamiz. Variantga, barterga, cheriz bank orqali so'raganlarga yoki arzonroq 2000-2400 dollarga mashinani so'raganlar bo'lsa, mana shu videoni ko'ringlar. Albatta arzonlardan ko'rsatamiz. Sog' bo'linglar aka. Surunkali prostatit, prostata beza adenomasi va erkaklarning nozik masalalaridagi yetishmovchilik shular jumlasidandir. Bunday holatlarda sizga Prostamix Herbal pastasi yordam beradi. Tarkibida tabiiy asal, jinsheng, zanjabil, qizil miya ildizi kabi giyohlarning borligi yallig'lanishga qarshi samarali kurashishni oshiradi. Organizmning jismoniy, intellektual salohiyatini oshiradi. Bundan tashqari, professional sportsmenlar uchun vazn yig'ishda va jismoniy chidamlikni oshirishda tavsiya qilinadi. 100% tabiiy hisoblangan bu mahsulot sanab o'tilgan kasalliklarni oldini olishda va ulardan xalos bo'lishda yordam beradi. Hurmatli obunachilar, mana arzon damas so'ragan aka-lamizga Qo'qon mashina bozoridan arzon damaslar ko'rsatishni boshladik. Xo'p. Damasimizni ko'ringlar mana. Kraskasi etiketida bor ekan. Narxi 2400 dollar ekan aka-lar, mana 2400 dollarga damas so'raganlar uchun. Yana plyus-minusini kelishamiz deyapti. Chexol, pollik, bar hamma yo'q bor, magnitofonigacha bor. Tepalarini qarang, kolonkalarini ko'rsating uni. Ha, tepalarida chiroqlari. Ichiga o'pishim chiqqani yo'q. Ha, 1 so'm pul sarflamaydi, ha? Ichiga 1 so'm pul sarflamaydi. Hammasi yaxshi. Orqa sidinasi qayerda? Uyda turib qo'yib beraman. Orqa sidinasi bor, ha? Bor. Orqa sidinasi bor aka, mana. Orqa sidinasigacha bor. Qani? Tagi butunmi buni? Tagi rasis kiygiz ekan. U dimlamaganmiz u. Yo'q-a? Shunga qilib. Zadimosdan ozgina ovoz bormi? Ha, Zadimosdan ozgina ovoz bor. Zadimosdan ozgina ovoz bor ekan. Ko'ramiz akalar. Ha, u muzika o'zim aytdim. Nech pul? 2400 mi? Qaysi? Bu. 2600 sizdan kelsa 2.5 qilib beraman. 2400 dan 2600, 2500 demi? 2400 yo'q. Sizdan kelsa 2.5 qilib beraman. 2400 deb aytib qo'ydik hozir. Endi shunga beramiz, iloji yo'q endi, hojaga. Yaxshisini aytmadingizmi? Yo'q, shuni aytdim men, aytinglar. Ha, bu telefon nomeringiz. 99lik. 99lik. 215. 215. 4968. 4968. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan damas so'ragan aka-lamiz bo'lsa, mana damaslardan ham ko'rsatib Bular variantga ham olsalaring bo'ladi, avtokredit qilib olsalaring bo'ladi, i plus naqd pulga ham olsalaring bo'ladi. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi petnolari. Petnosi bor, ha? Balonlar yaxshi. Almashtirish hojati yo'q. Barlar, zakasnoy bar qo'yilgan mana. Dama so'ragan aka-lamizga chexollari bor, pulligi linomi bor akalar. Ko'rinishi. Pul bilan qolib sekin deb. 22. Nima qilasiz?
Tur, bo'ldi. Tak, pulti ham bor. Pultlari bor. Pultlari bor. Mana ko'rinishlari. Variantga 5.5. Bunaqa tushib beramiz. 1.5 pasi bitar. Tushunmadim. 1.5 pasi. 4.5 pasida. Yo'q, kim qilibdi? Eshbol baqa kenchaki, bilmadim deydi, vaqt. Nech pul qilib beramiz? Ha? Aka bu mashinani biz aha, 8 ga bermaganmiz. 4800 ga naqqa berganmiz yo'q. Variantga 2500 puli bor, chiqaveradi. Chiqaveradi. 1.5 ming puli borchi. 1.5 ming aka kelishamiz. 2800 yil 1.5 ming dollar pullaring bo'lsa ham chiqaverasizlar aka mana. Kelishtirib beramiz aka. Telefon nomer. 91-lik 739 28 04 04 raqamni chiqarib beradi. Zadimos korobka motor xadovlari. Yaxshi. Ortiqcha pul sarflamaydi bunga. Xo'p. Buni yili 9 mi? Yani 9. Buniki 9 ekan. Mana variant deb yozib qo'ygan ekanlar, mana ko'ringlar. Balonlari yaxshi. Kraska necha foiz bunda? Xo'p, kraska mana shu kapalak bilan kirillon pastida bor ekan. Kapalak bilan kirillon pastida bor ekan. Qaysi monta? Bu yerda farg'onalik. Kim mana ulasdi ekan, yarmigacha kiyaman. Kraskasi? Ha, toza, almashmagan. Kema, hay ruz bormi ta? Yo'q. Masonlar yaqinda bo'lgan. Motor qo'yilgan barlar bor ekan aka. Orqa tonirovkalar qilingan. Mana chi qo'llar bo'lgan. Mana variant ham kelishlaveradi, ha? Tagilar. Afsona kerakki. Aha. Afsona. Nima deys? Aka, siz ko'rmayapsiz ekran mo'jonda. Ha? Kecha keldim. Aka, bir kunda 4 ta video chiqaraman men, aka. Megabayt tugab qo'ygandir sizda aka balkim. Chipol pullik hamma yog'i bo'lgan mashina aka. Balon ham qilmaysizlar, ya'ni almashtirmaysizlar. Taglari butun 9 yili. Variantga so'rasangiz, variantga naqqa so'rasangiz, naqqa, bankga so'rasangiz, bank. Tan narxi. Tan narxi aka shu 5.5 dan tushib beramiz. 5.5 dan tushib beriladi. 5.5 ming aka. Aha, variantga 5.5 ming. Shunaqa. Naqqa tushib beriladi, ha? Tushib beriladi. Bunga ham telefon nomerimiz 91-lik 739 28 04 raqamni chiqib turadi. Dokument tamomi yo'q. Zadimos korobka motor xadovlari yaxshi. Iman unaqasi ham bor ekan, podnoshkasi ham, ha? Podnoshkasi ham bor. Oldi zigzaglari yaxshimi? Yaxshi, yaxshi oldilari. Bo'ldi. 21 ham bor ekan. Archa balonlar qo'yib qo'ygan. Kraskasi? Kraskasi buni mana shu arqa kirillon pastida bor xolos. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza. Hop, buni ham bitta ko'rsatib o'tamiz akalar. Taglari butun, kraskasi o'sha joyda bor, boshqa joylari butun ekan. Ko'raverasizlar. Pulilari bor. Chixoli, bari yurgani 110 nichim yurgan ekan, ha? Magnitofonlargacha bor ekan. Buni ham. Ha? Valega sol. Panelovkalari bor. Kraska xo'p, ko'ryapsizlar, archa balonlar qo'yib qo'yilgan yumshoq balon. Suyagi butun mashina, faqat shu nimani pastida bor xolos. Qolgan joyi yaxshi. Qolgan joylari yaxshi. Tak, mana orqalari. Suratlar orqalari ya. Gap yo'q. Ko'raverasizlar. Zigzag, i mana bu germetiklar ham o'ziniki, ha? Mana germetiklar ko'ringlar. O'ziniki kerak. Chixol ham qimmat chixoldan ekan, oddiy chixol bo'lsa ekan, ha? Mana chixollar. Nechta? 13 balon qo'yilgan ekan.
Narx qancha endi buni? Boshiga shu 4000 4.5 ming bo'lsa 8 mingga beramiz aka. 4000 4.5 bo'lsa 8 ga berib yuboramiz. Yil 21. Yurgani? Yurgani 113 ming. 113 ming yurgan. Bitta kirilon. Zadim bo'lsa karobka, xadoylar yaxshi. Zadim bo'lsa ochilmaydi, motor ochilmagan. Xo'p, 14 ham bor. Buni ham ko'ringlar akalar. Balon 13 mi buniki ham? 13 13 aka, yumshoqdan qo'yilgan. 13 balon yumshoqdan qo'yilgan. Mana ikkita syomkachi bo'lib olyapmiz mana akalar. Afsona TV aka. Ha. Afsona TV. Pullik chixol hamma yo'g'i bor akalar. 1 so'm rasvot yo'q. Mana ko'rinishlari. Resor qo'shilishdi, men kerak yo'q, ha? Metani bor. Benzinga yuradimi bu? Yuradi, yuradi. Yuradi benzinga ham. Qani ochinchi. Benzinga ham yuradi aka. Ana. Tayyor. Qolgacha zo'loq, ha? Xullas, olidiq odam bo'lib olmasa, telefon qilinglar. Kelib, talab olarsan xonagirlaringlar, kelib, pullaring yarashasi bor. Bozorga kelish shart emas. Telefon qil, uyga borman, ko'rib kelsa bo'laveradi. Uyda ham ko'lari ham bo'lgan. Tanirovkalari ham bo'lgan mana. Pullinglar ham yangi mana. Qaranglar. Bir so'm rasm qilmaysiz. Mana shu. Mana yurgan. 397 ming o'zini yurgani, qaytarilmagan bu. Qaytarilmagan, chexol, pollik, hamma yo'g'i bor. Zigzaglari butun, motorlarga javob, xudo xolasa. Qancha so'rayapsiz buni? Aka, buni 6 ga beramiz. 6000 dollar bo'lsa berib yuboramiz, ha, variant bo'lsa. Shunaqa aka, 2.5 ming bo'lsa 2 chiqaradi. 2.5 ming puli bor ham, qo'ng'iroq qilaveradi. Telefon nomer 91lik 739 28 04 04 raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar. Zadimos karobka, motor xadoylari yaxshi. Xolasalaring 2007 ham bor mana akalar. Ko'ringlarchi. 5.5 ming aka. Bu ham 5.5 ming dollar. Uchalasi bir xil. Kami bor. Balonlar 13 bu ham. 13. 13 balon qo'yilgan mana. Kraskasi qanaqa bunda? Kraskasi chiqol pollik. 15% bor. 15% 15% bor. Suyagi butun. Ha, yaxshi aka. Ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi bemalol. Ha, bemalol aka. Ustani olib kelasizlar akalar. Tekshirtirib olsalaring bo'ladi bemalol. Resorlar qo'shib qo'yilgan. Mana orqa ko'rinishlari. Mana. 2014. Mana. 2014. Zadniy kameralari bor. Ha, bor. Chiroyli mashina ishlatishdi. Qani bitta ochinchi buni ko'ringchi. Mana. Taglari, mana tom qismlari. Ko'raverasizlar. Yo'lida qilib beramiz aka. Arzonroq qilib beramizmi buni? Arzonroq qilib beramiz aka mana. Boshlar aka. 3 balon. Tanirovkaga ruxsati bor. Qilingan, ha? Adashib ketdim mana shu. Ruxsati bordi, urganim qolibmiz. Barlari bor akalar. Rabochiy mashina, dehqonchilikka minaman deganlar bo'lsa, mana arzonroqdan. Bu ham ko'raverasizlar. Buni qancha qilib berasiz endi? Arzonroq aytingchi, bir mazza qilsinchi. 5 pul. Aka, buni 5200 ga beramiz. 5200 ga. Variantga. Naqqa kelishasizlar? Kelishamiz aka. Bank ham bo'laveradi, ha? Bo'laveradi aka. Xo'p. Telefon nomer 91lik 739 04 raqami chiqishaveradi. Hurmatli obunachilar, albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Arzon mashina so'ragan kelamizga arzon damazlardan ko'proq syomka qildik. Yo'qsa like bosib kanalga obuna qo'yamiz. Variantga, barterga, Cheriz bank orqali so'raganlarga yoki arzonroq 2000, 2500, 2400 dollarga mashinalar so'raganlar bo'lsa, mana shu videoda ko'ringlar. Albatta arzonlardan ko'rsatamiz. Sog' bo'linglar akalar. 2011 yilda ishlab chiqarilgan mana yana bitta damazimiz akalar. Buni ham ko'rasizlar. Meta bor. 13 balonlar qo'yilgan. Benzinga ham yuradi. Tanirovkalari bo'lgan. Kraskasi qanaqa? 15-20% kraskasi bor. Chexollari, barlari bor akalar. Ko'ringlar. 121 ming yurgan mashina. Pullilari bor. Bezilmagan mashina. Bezilmagan, ha? Endi sharbati yurib qo'yadi. Bu bor.
Kreskasi bor, ha? Pulni chi? Pulni 5000 so'rayapman. Bormi chi edi hozir? Ochib ko'ray. Bir chelbat. Bir kishi keldi. Qani ochinchi? Germetlar radno ya. Akala bo'lishardi. Yurak yo'q quvvat mana. Bormi chedigan? Bit suvar ekan, suvarga basim uchun ma'lum. Ko'ringlarchi. Joyda. Qancha so'rayapsiz aka buni? Buni 5000 so'rayapti. 5000 dollar. Kami bor ozgina. Kami bor. Nech pul bilan nech pul pul bor chiqsin aka sizga? Qancha qancha atrofda berib yuborasiz? Bankdan olib beriladi. Cheriz bank ham bo'laveradi. Xolos a. Bank variant? Yo, variant yo'q. Faqat naqdga. Naqd bilan bankka bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 91 153 73 57 raqamiga chiqib turadi. Qayerdiki? Qo'qon shahar. Qo'qon shahardik. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas so'ragan akalarimizga mana buni ham ko'ringlarchi akalar. Damaslarimiz. Kraskasi qanaqa bundan aka? Kraska ikkita joyda bermasa. Keling aka. Ikkita joyda? Uchta joyda petnosi bor. Chixol, pollik, magnitofon bor. 450 ming yurgan bari ham bor ekan-a. Alloh yaxshi. Qaytmay qo'yaramı? Nima rasxod aka? Yog'dan yoqqacha 1 litr rasxodi bor. Motor qiladimi? Motor. Yog'dan yoqqacha. Ha, 5000 km-da. Qani ochinchi? Kraskasi qayerda bordingiz? Kraskasi petnolari bor. Petno, ha? Strashniy bas. Strashniy bas. Qo'llari butun. Mana polli ekanlar. Polligi bor, chexol, dom qismlarini ham ko'rishlar mumkin. Germetlar radnoymi? Radno o'ziniki. Radnoy o'zini. Germetlar ham buzilmagan. Xo'p, benzin yuramaga aka bu? Benzinga metanga yuradi. Yuradi. Benzinga metanga yuradi ekan akalar. Yangi akkumulyator qo'yib qo'ygansan? Xadoylardi-shu. Xadoylar yaxshi. Nech pul endi aka bu? 5200 kami bor. 5200 dollar. Kami bor. 12 mi deydilar? 2012. Qancha qilishdi bozor aka? Bozor 46.5, 47 qilyapti. 4600, 4700 qildi, bermadingiz. Usti yursa sotiladi. Xudo xolasi. Telefon nomer? 94. 94lik 133. 133 57 55. 57 55 raqami chiqib turadi. Hakmatda muammo yo'q. Muammo yo'q. Zadimos korobka, motor xadoylar yaxshi. Faqat moy yedi. 5000 km'de 1 litre. Vallahi yok kaçar. Şunda motor kılış girer miyim? Yürgüsü kese yürüyorlar. Ha, motor kılış kese, motor kılış olur. Ha? Arzon damaz sonra gelen akılamızda 98. yılda işlep çıkarırken Arzon damazımız akılamını. Sonra gelen sıroşun telefon kılı orasılar. Kraskası var, şimdi ayıtıp oturmayamaz. Kraskası var. Motor kanak ki? Motorlar yakışı mı? Balola yan yiyken ha? Oldu balola yan yiyken. O, benim kola tekeler. Kör orasılar bıraklar. Bu sidinalar o'zinikimi? Sidina o'zinikimi? Kraskasi bor endi aka. Orqa bo'lgan lekin rabochiy ekan. Mana ko'rinishlar. Xolat akalar. Nech pul qilishdi aka buni? Naq qilish kerak, ha? Mana. Zadimoslar qanaqa? Motor yaxshi ekan akalar. Xo'p, 2000 dollarga beraman deysa naq pulga. 2000 dollarga naq pulga beradi ekan. Oliydog'onlar bo'lsa mana qo'ng'iroq qilinglar 2000 dollarlik dama so'ragan akalarimizga. Oldi balon yaxshi, orqa balon o'rtalay. Metan yuradi.
Benzin duradı. Benzin yani. Bu oldu. Telefon numar? 33'lik. 034. 034. 0038. 0038 rakamı gibi. Kongurak kuluruz da akira. Geliştir biraz değil mi akira? Bana hürmetli abonacılar. Yine bir tane arzon damazımız akira. Bunu hem koruyunlarsa bana. Narkozi deyem arzon. Dek konuda türüp de akira. Çikolu, pulligi. Hemen yok var bana. Orkattan lukkiler geçe var akira. Kreskası var mı hoşuna? Zakasını uybarla yasal gibi. Arzondan sonra gelinimiz bu sefer. Qo'ng'iroqli orasizlar, kelishtirib beradi. Chexollari, pulilari, nilnumlari bor akalar. Mana ko'rinishlar akalar. Shunkalar bo'lgan. Hozir rasxod yo'qmi aka mashina kimmi? Minnada aka. Yangi pisar oldi, tepaga olingan rushnoy. Rushnoy ham, a? Ha, bu yo'qolib qo'ygansiz-ku. Biladiz, bu 2002. Mana. Narxi akalar. Bolidoxon 2700 dollar ekan, Olidoxondan bo'lsa. Qo'ng'iroq qilaverasiz mana 2700 dollarga. Damazimiz akalar. Zadimos korobka motor xadovlari yaxshimi? Zor mu? 1 gram dovuşu. Zadimos değil mi? Telefon numarayız? 99'lik. 99'lik? 989-75-99. Bozorda ben kilo var. Bol oran bana. Bank hem kubir orası ha? Bank gelişti. Bank var yan. Nakbulgin giriş orası da bana. 2005. Daha maz bırak hele. Bunu görüyorlar ki bana. Kreskas ne çoğuz bunu? 10% kreske. Poli, çihol. Barlari geçe bor ekele, magita pulları bor mana. 192 mi yürgen? Uzun 2 mi, endi bilmiyorum ben. Toktap koy, gel mi o? Bana kol atı. Kutlar yan bor ekele bana. Kurunçları. Müzik ile bana yetiyor, koştular, yetiyor bana. Güsür güsür. Çıkarlar. Zadimoslar yaxshi mi akamini? Korobka, Zadimos, hamma yo'q yaxshi. Nech pul so'rayapti? 4300. 4300. Qancha qilib berasiz? 3900 bo'ladi. Ay, yo'q, 3900, 3.5 ga bering aka. Olaydi odam olib kelsin mazza. 3600 qilyapti-da. Ha, 3600 qildim. O'shanga berasizmi? O'shanga. Yo'q. Qo'shadi chiqcha. Telefon nomer. Qo'shadi. 97 299 50 39 raqami chiqib turadi. Zadimos korobka motor xadovlari. Zigzaglari ham pechat turibdi. Zigzagacha pechat. Ya'ni bemalol avtokredit qilib olsa bo'laveradi bank orqali, ha? Ho, bank ham. Chip chetmay qolsa-chi? Kelishasizmi? A kelishasizda yo'qdi menga, bo'ladi hammasi. Buni yili necha? Bu 2007. Ha. Kraskasi necha foiz buni, brat? Bunda ham 10%. 10% kraska bor, ha? Balonni atrofi. Qani aka? Mana chexol, pullik, nom, bar, hamma yo'q bor aka mana. Kolonkalargacha qo'yib qo'yibdi aka. Yok polonlar. Görüyorlar çekin. Yok. Tutur çekin. Yarım yanca yok. Yalıptı mı? Yok. Yalımaptı mı? Yok. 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 Yem ber orası mı? Neç pul endi bu aka? Narxi. Narx 4.5 ming kami bor. 4.5. Kami bor. Kelishtiramiz. Qancha puli bor chiqsin? Neç pulga berib yuboramiz? Neç pul atrofida? 4000 dan ostida beramiz. Nechchi dizilini? 7. 4 ostida berasiz. 4 ga bo'lmaydimi? Yo'q.
Kelishasiz ha? 4000 puli bor chiqursinchi kelishib yuborasiz da balkim. Telefon nomer bunga ham. Hozir bunga 97lik 201 90 raqamiga chiqurasizlar mana. Xolasiz buni, xolasiz bo'lsa. 2018 hurmatli obunachilar mana. O'z telefon qiladi aka, yetasi 19 ham bor desiz bo'ldi. Mana ko'ringlar, 13 balonlar qo'yib qo'yilgan aka. Tanirovkasi bor orqasida. Kraska nech foiz? Buruncha 40 ming yurgan mashina. Chexoli pulligi bo'lgan. Qaytada. Kirillovda bor xolos. Shumka bo'lganmi? Shumka bo'lgan aka. Shumka bo'lgan. Kapitaliga qo'yilgan tayyor. Ha, banki bor. 1 yilga to'landi aka. 1 yilga to'landi. Necha yil qoldi? 4 yil qoldi meni. 3 yil qoldi. Necha puldan? 2700 deyapti. 2650 dan chiqadi. 2600? 50 dan. 50 dan. Oymoyga chiqadi. 20 yillar o'zi. Qancha berish kerak shunda sizga? 2700 so'rayapti. 2000 yili necha deysiz? 18. 18 hurmatli obunachilar, 2700 dollar bilan mana oliyoqlar bo'lsa, qo'ng'iroqlaringizlar. 2700 berasizmi? Tushib berasizmi? Necha ekan buninglar? Shubam beradi gan akalar mana. Aybi nima buni? Aybi yo'q, ha? Telefon nomeringiz? Telefon nomer. 97lik 555 92 20 raqamiga chiqurasizlar ekan mana. 2019 dama so'ragan ekanlarimiz bo'lsa, kraskasi toza mi aka? Kraska toza, chexol pollik bo'lgan, uch ko'prikdi mashinasi. Endi chexoli radnoy o'ziniki. Pollik tashab qo'ygan, magnitofonlar bor, 109 ming yurgan mashina. Barlari bor. 65 tali temir metani bor aka. Kraskalar qanaqa buni aka? Motor ochilmagan, kraskasi toza ekan. Mana ko'ringlar akalar. Hech qanaqa rasxati yo'q. 6800 dollar bo'lsa, naqd pul bo'lsa berib yuborasiz aka. Bank ham. Cheriz bank ham kelishib yuborasiz. Telefon nomeringiz. 95lik 95lik 866. Aha. 866. 866. 81. 82 raqamiga chiqib yuboradi. Dokumentda muammo yo'q. Dokumentda muammo yo'q. Mashina o'zimda. Motor korobka, xadoylar yaxshi. Bo'ldi aka, bozorga.